Ramazon oyini mensimagan, sog' salomat bo'lib turib tutmagan va Ramazon oyidagi qilinish kerak bo'lgan yaxshi ishlarni bir chekiga surib qo'ygan va Ramazon oyini hurmat qilish tugul hurmatsizlik qilganlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha tepada hadisda aytganlar, azob bo'lsin deb. Shuning uchun fazilatli bobolarimiz, onalarimiz, ustozlarimiz, uzri bor odam, masalan ayollarda uzri bo'ladi, roza tutolmaydigan. Kasali bor, musofir bor. Yeyish ichirishini ham deydi mana, yeydi, ichadi. Ramazon oyini ro'zasini tutuvchilarni hurmatini joyiga qo'yib qilsin deydi. Shundaylar bor, o'chakishadi. Ya'ni na prinsiplar deydi-yu, o'chakishadi. Atoyim baklashkada suv ichib yuradi. Atoyim qiladi. Men tutmayman, kerak bo'lsa. Xollasang tut. Birovsanga yalinyaptimi seni tutdi. Xollasa ikki qo'lingga baklashkada suv ishlab, uchinchisini og'zingga tishlab ol. Lekin bu dunyoda ahmoqligi bilan hammani o'ziga qaratgan odam qiyomat kunida badbasharaligi bilan hammani o'ziga qaratadi. Mana uyatsiz ayollar o'ziga hammani qaratyapti. Uyatsizligi bilan. Uyatsiz tili yomon, qilig'i yomonlar bor. Janjali bilan, so'kinishi bilan, shallaqligi bilan hammani o'ziga qaratyapti. Hozirgi aytganimizdek, qo'shtirnoq ichidagi Ramazon oyini hurmatini joyiga qo'yishda uniga hurmatsizlik qiladigan odamlar. Bu dunyoda qanaq odamlar qaragan bo'lsa, endi qiyomat kuni undan yomonroq holatda qaraydi. Nima kelsa, yuzi o'tda yonib kuygan odamdek qop-qora ko'mir bo'lib turiladi. Mana o'zingiz kinolarda bo'ladi-yu, beti yongan ko'mir odam bo'ladi-yu. Qiyomat kunida Xudo yomon ko'radigan odamlar beti ko'mir, kuygan odam qora bo'lib turiladi. Xudo saqlasin azizlar. O'zi xohlamaydi buni. Shunday tiriltiriladi. Badbashara bo'lib, xunik bo'lib, badbo'y bo'lib turiladi. Hatto Jahannam eng sassiq joy, eng qaynoq joy, eng chuqur joy, eng qo'rqinchli joy. Lekin shunday bo'lsa-da, dozah ahli ey Xudo, mana fohishalardan chiqayotgan hitga biz chida olmayapmiz biz. Shularni biz turgan joydan olib chiqib tashladi Xudoga yalinar ekan. Islomiy yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh.